Keniyada qariyb 30 yildan beri kapalak yetishtiriladi. O'rmonga yaqin yashovchi qishloqlardagi odamlar uchun bu go'zal hasharot daromad manbayiga aylangan. Sofiya Saidi 20 yilcha oldin kapalak yetishtiruvchi xo'jalik ochgandi. Bu ish nima bilan meni o'ziga tortganini aytay. Kapalak g'umbaklarini bozorga olib chiqib sotaman. Tushgan pulga ro'zg'or uchun oziq-ovqat olaman, bolalarimning maktabiga to'layman. Kapalak boqib, 3 ta bolamni o'qitdim. Kipipeyo loyihasi kapalak yetishtiruvchi oilalarga kerakli qo'shimcha tijoriy yordam berib keladi. Kapalak boquvchilar voyaga yetgan kapalaklarni tutib, uylardagi to'r qafaslarda urchitishadi. Qafaslarda turli o'simliklar ham o'sadi. Urg'och kapalak o'simlikka urug' qo'yadi. Keyin ulardan qurtlar chiqadi. Qurtlar esa vaqt kelib g'umbakka aylanadi. Dehqonlar ana shu g'umbaklarni terib, o'z namoyandalari orqali bizning Kipipeyo tashkilotimizga yuborishadi. Kipipeyo loyihasi vakillarining aytishicha, bahordan to kuzga qadar dehqonlar bir haftada 150 dollardan pul ishlashadi. Ayni paytda odamlar tabiatni asrash qanchalar muhimligini ham tushunib yetishmoqda. Kapalak yetishtirish davomida o'rmonning bizga foydasi qanchalik kattaligini angladik. Tabiatni kelajak avlodlarimiz uchun ham asrashga intilmoqdamiz. Richard Bennett ham Keniyada kapalak xo'jaligini tashkil qilgan. Biznesni yuritish oson kechmagan, biroq u kapalak eksporti oshib borayotganini aytadi. The market itself is basically the educational market. Uzoq yaqindagi kapalak bozorlari ko'proq ta'lim sohasiga bog'liq. Odatda maktab o'quvchilari maxsus kapalak bog'lariga borib, dunyoning turli nuqtalarida uchraydigan kapalaklar bilan tanishadilar. Hozircha jahonda 200 tana shunday joy bor. Men asosan Amerikadagi 70 tana shunday bog'ga kapalak yetkazaman. Ko'pchilik kapalaklarning go'zalligini yaqindan tomosha qilib zavqlanishni istaydi. Kapalak yetishtirish orqali esa ham ularni asrash, ham odamlar uchun daromad manbai yaratish mumkin bo'lmoqda.